Assalomu alaykum aziz atomiychilar va Made in Korea parfyumeriyalarini sevib ishlatadigan aziz yurtdoshlarimiz va YouTube kanalimiz a'zolari. Kecha rolik qilgan dengiz o'ti va dengiz durlari aralashmasidan tayyorlangan maskani ko'rsatib o'tgandim va 20 minutda сразу effektini bildim. 20 minutda shunaqa zo'r ta'sir qildi, shunaqa zo'r ta'sir qilganligi uchun hozir men o'g'lim bilan o'zimga yana qaytadan maskani ishlatib ko'ramiz. Bu maska ichida 10 dona bor. Kecha ishlatdim va liderlarimizga bitta-bittadan sovg'a qilib O'zbekistonga chiqaryapman promotionga. Yuzingizga ishlatib ko'ring, 20 minutda haqiqiy ta'siri vobshe zo'r bo'lar ekan deb ilinib chiqaryapman. İçində 10 dona 29800 29 dollarga yetib boradi 1 kilo. İçi to'la material emas, umuman material emas, faqat dengizi Chejudo orollaridan tayyorlangan o'tlarni va kichkina-kichkina dur, bo'ynimizga taqadigan durlarni maydalab ishlab chiqarilgan material emas. Hozir ko'rsatib o'taman. Alohida ko'zniki tepasi alohida, yuzniki pastda alohida. Hozir men o'g'limga buni qo'yib ko'raman. Hozir ko'rsataman. Dadam. Qani o'g'lim, xo'p. Boshladik. Ta. Qo'yamiz. Birgalikda qo'yamiz. Mana o'zi haqiqiy dengiz o'tini shilimshig'ini va durini aralashtirib maska qilib ishlab chiqarilgan. Bu umuman materialdan iborat emas. Materialdan umuman iborat emas, faqat dengiz o'tini o'zini ishlab chiqarilgani. Kechagindan beri yuzim juda ham o'zgargan. 70-80%ga o'zgargan. Bittasini o'zida shunchalik ta'siri bo'lsa, agar 10 ta qo'ysam borki, yuzim shunaqa zo'r bo'lib qolar ekan, yana o'zimni qidirib yurgan yuzimni qayda topilar ekanman. Qarang, qanday massa. Sizlar ham qimmat demasdan yuzingiz uchun sarf qilib olib, bir maza qilib ishlatib ko'ringa, o'zingiz hayratda qolasiz. Yuzingiz o'zgarganligini ko'rib hayratda qolasiz. Haqiqatdan natija zo'r ekan. Haqiqatdan natijani shunaqa zo'r berar ekan. Olib doim ishlataman. Tikandan ko'ra a'lo darajada. Bu maska umuman materialdan bo'lmaganligi uchun mana bunaqa ko'rinishda. Chejudo orolidagi dengiz o'simligi yeydigan bir o'simlik bor, biyoq degan o'simlik bor. O'sha o'simlikdan va kichkina-kichkina dur, yuz bo'ynimizga taqadigan durdan tayyorlangan bo'lganligi uchun ko'rinishi mana bunaqa. Mana bunaqa ko'rinishda. İçində yod var, mineral var, uglevod var. Butun yuzimizga tabi. Faqat dengizni tubidagi o'simlikni yuzimga qo'ydim deb tasavvur qilyapsiz. Material emasligini ko'rdingiz o'zingiz. Umuman ishlatganingizdan keyin orolli dengizni tubidagi o'simlikka yuzimga qo'ydim deb tasavvur qilyapsiz. Chunki bu haqiqiy tabiiy bo'lganligi uchun yuzimizga haqiqatan tez ta'sir qiladi. Kechagi yuzim juda qoraroq edi, hozir mana yuzim juda tiniqlashib ketdi. Nima uchun? Buni ichida haqiqiy tabiiy mineral, uglevod, yod borligi uchun yuzimni ichidagi kichkina-kichkina
tomirchalari bo'ladi, yuz kletkalari bo'ladi. O'sha yuz kletkalariga butun suv quyib yuzimni oziqlantirdim va yod yetishmayotgan qon tomirlarimga yod yetishtirdim. O'lgan hujayralarimni qayta tiklaganligim uchun ta'siri juda ham tez bilindi. Qarang, qanaqa yuzim shunaqa o'zgarib qoldi, hayratda qoldim. Men bunaqa maskani hali ishlatib ko'rib 20 minutda effekt olmaganman. Qarang, qanaqa ta'siri zo'r ekan.